Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Hurmatli tinglovchilar. Mort inson, mortlik. 1988-yilda mashhur yozuvchi Frank Close koinotning borliqning tugashi va ana shu tugash asnosida bo'ladigan dahshatli voqealar haqida yozadi. Qandaydir bir portlash yuzaga keladi. Portlashdan chiqqan mayda koinotchilar yerga kelib to'qnashadi. Fazoda uchib yurib, shunday betartib uchib yurgan mayda borliqlar kelib yerga urilganda, xuddi millionlar yil oldin yashagan dinozavrlar singari butun hamma yo'q tugaydi. Oldin birinchi o'sha yerni yarmida portlash hosil bo'lsa, keyin qora tutunlar shunday bir dahshatlar bilan yerning ikkinchi yarmini ham bosib, butunlay hayot tugaydi deb bashorat beradi. Bu endi albatta o'sha yerga to'qnashadigan borliq, yerga to'qnashadigan koinot yerdan kichik bo'lsa. Agar yerdan katta bo'ladigan bo'lsa, tabiiyki yerning hammasi bir lahzada yo'q bo'lib ketadi. Shunday bashoratlar beradi. Yana aytadiki, quyosh o'zidan o'zi shishib katta bo'lishi boshlaydi. Katta bo'lib, katta bo'lib, oxiri portlab ketadi. Mana shunday quyosh galaktikasidagi boshqa koinotlar hammasi tugab bitadi degan bashoratlar qiladi. Rahmat senga, Frank Close. Xursand qiladigan xabarlar aytyapsan. Allohga oxiratga ishonuvchilar dunyoni oxiri bir tugaydigan kuni borligiga ishonamiz. Bu kun Allohning xohishiga, yaratganning xohishiga bog'liq deb inonamiz. Yaratganning ana shu kuni kelgan vaqtida haqiqatda koinotdagi har qanday fizika qonunlari buziladi. Haqiqatda koinotda butunlay o'zgarish sodir bo'ladi. Lekin zaif, nochor murtligimizni his qilish uchun albatta mana shunday katta voqealarga ishonishimiz yoki katta voqealarni eshitganda dahshatga tushib ishonishimiz shart emas. Faqat buni oddiy narsalardan bilsak ham bo'ladi. Ya'ni kunimizdagi oddiy narsalardan ham g'oyatda kuchsiz, g'oyatda zaif, nochor ekanimizni hozir ham bilsak bo'ladi. Zamonamizdagi texnikalar juda ajoyib, lekin sunamiga bardosh bera olmaydi. Ishlab chiqarilayotgan mashinalar juda yuksak mustavoda ishlab chiqarilyapti insonning xavfsizligi uchun. Lekin tog'dan qulab tushsa hech narsa qila olmaydi yoki katta bir yuk mashinasiga urilib ketadigan bo'lsa hech qanday muhofaza qila olmaydi. Inson sog'lig'ini saqlashi uchun sport bilan shug'ullangani yaxshi. Lekin bu degani bo'ldi, bu odam saratonga uchramaydi degani emas. Qandaydir bir mayda viruscha badaningizga kirib, hali doktorlar u kasallik nima ekanligini kashf qilmaslardan turib hayotdan ko'z yumishingiz mumkin. Kattakon ishxonangizda o'tirib olib, hukmingizda boshqarayotgan yerlarga chiqarayotgan qonunlaringizni qanday donishmandligi haqida tafakkur qilib, o'zingizga lol qilib o'tirgan vaqtingizda tomirlaringizni qaysidir bir burchagida qotgan qon miyangizga qarab yurayotgan bo'lishi mumkin. Hech kim bunga kafolat bera olmaydi. Biz bu keng borliqda o'ta zaif, o'ta miskinmiz. Ya'ni tashqaridagi, fazodagi, koinotdagi dahshatlardan ko'ra qonimizdagi dahshatlar bizga xavfliroq bo'lishi mumkin. Qonimizda yurayotgan narsalar dahshatli bo'lishi mumkin. Endi ikkovining o'rtasida qancha dahshatlar bor, o'zingiz faraz qilavering. Insondagi bu vujudiy zaifligi, insonni ya'ni aslidan zaifligi, aslidan mortligi haqida Qur'on Karim aytadi. Agar xohlasak, ularni yerga yutkizamiz. Xohlasak, osmondan parchalar tushiramiz. Allohga qaytgan bandalar uchun, qaytgan deganda aqli bilan, fikri, mulohazasi bilan o'ziga kelgan bandalar uchun bunda dalil bor. Inson bunday katta fojialar yuz bergan vaqtida shu sunamiga o'xshaganmi yoki zilzilalar tomoshabin bo'lib turishdan boshqa narsaga yaramaydi. Qo'ldan hech narsa kelmaydi insonni. Insondagi bu zaiflik, insondagi bu nochorlik, bu mortlik faqatgina o'sha musibatlari oldini olish, katta balolarni oldini olishda emas, hatto o'ziga kerakli manfaatida ham, kerakli narsalarni qo'lga kiritishda ham. Qaysidir bir yilda Yevropa davlatlaridan birida mol jinniligi degan kasallik tarqagan. Ya'ni hayvonot chorvadorlikda. Qancha insonlar yeyish kerak bo'lgan go'shtlar, qancha insonlar ichish kerak bo'lgan sutlar hammasi yo'q bo'lgan. Ya'ni hech kim ana shu go'shtlarni yoki sutlarni asrab qola olgan emas. Hammasini o'zlari qirishgan, ya'ni shu kasallik tufayli. Inson shunday mort. Katta-katta bepoyon dalalarni chigitga bosgan vaqtida hech kim oldini ola olmagan. Hatto texnika ham hech narsa qila olmagan. Ya'ni biz kelayotgan balodan o'zimizni himoya qilishda ham
yoki manfaatlarimizni qo'lga kiritishda ham juda ham nochormiz. Shu stakanda ichayotgan suvimiz, ehtimol ularga firmalar har xil yer tagidan olingan suvlar, buloq suvlari deb maqtanib yozib qo'yishi mumkin. Agar ichayotgan suvingiz yerning qariga botib ketsa, kim sizlarga chiqarib beradi suvni deyapti. Hatto biz insondagi zaiflik boshqa mavjudotlarga qaraganda ham nochorroq ekan. Masalan, shimoliy qutbda yashaydigan oq ayiq adyol olishi shart emas. Yoki yungli paypoq kiyish shart emas. Ekvator chizig'ida yashayotgan tulkilar masalan, bizga o'xshab tellab ketmaydi. Biz hamma sharoitga o'zi chorasini ko'rishimiz kerak insonlar. Uyingizda boqayotgan oddiy mushukcha bir xil ovqat bilan bir necha yil yashashi mumkin. Biror marta xo'jayimizga choy olib keling yoki ovqatdan keyin shirinlik desert yo'qmi deb talab qilganini bilmaysiz. Dalalarda yashayotgan suvaraklar masalan, hech qachon yolg'izlikni his qilmaydi masalan. Yoki turmush qurib ko'payayotgan chumchuqlar, uchrashuvga chiqish, to'y marosimlari degan narsaga ehtiyoji yo'q. Demak, biz mana shunday muhtojmiz. Fizika bo'yicha eng yuqori diplom olgan fizik olim yuvinish uchun baribir suv isitish kerak. Suv isitmasdan yuvina olmaydi masalan. Shunchalik fizik bo'lib ketgan bo'lsa ham. Yerda yashaydiganlar ichida eng muhtoj, eng noqis, eng zaifi inson ekan. Yer yuzida yashayotgan shuncha miskin, shuncha bechoraligi bilan, shuncha chorasizligi bilan yashayotgan eng ziyrak mavjudot bu inson. Lekin shu bilan birga eng maqtanchoq o'zidan ketadigan ham inson. Mana shuning o'zi, mana shu tafakkurning o'zi qandaydir bir mutlaq kuch sohibi borligini sizga sezdirib qo'yadi-da. Ya'ni chegarasiz kuch sohibi, hamma narsaga kuch yetadigan zot borligini shuni o'zi ham bildirib qo'yadi. Agar inson to'g'ri tafakkur qila olsa, osmonlardagi, yerdagi narsa hammasi uniki, hamma unga bo'ysunadi. Yaratgandan boshqasidanmi qo'rqasizlar? Sizda qanday ne'mat bo'lmasin, u yaratganning sizga bergan in'omidir. Yana boshingizga musibat kelsa, o'ziga yolvarasiz. Mana shu bizdagi muhtojligimiz, mo'rtligimiz, zaifligimiz Alloh taoloning borligining eng katta dalilidir. Bir o'quvchiga o'qituvchi matematikadan bir og'ir masalani bersa, kechasi bilan o'ylanib masalani yecholmasdan ustoziga borsa, ustozi bir sekundda hal qilib qo'yadi. O'sha masalan. Shunda ustozini donoligiga lol qoladi. Xuddi shuni singari biz zaifligimizni his qilganimizda mutlaq kuch sohibini his qilamiz. Alloh taolosi shunday tasvir qilyapti. Kemada sokin ketayotgan edingiz. Birdaniga qattiq bo'ron turdi. Hozirgi katta-katta kemalar dengiz ichida o'yinchoq gugurt qutidek bo'lib qoladi. Hamma tomondan bo'ron o'rab to'lqin ichida qolib ketdi. Ey Alloh deb yolg'iz Allohga yalinishga tushdi insonlar. E'tiboringiz uchun rahmat.